Qiziq, tuyg'ularimni his etarmikansan? Men sensiz yasholmayman. Sen tufayli sha'nimga dog' tushishini istamayman. Sen hech kimga kerak emassan. Chunki sen soqovsan, soqov! Oyijon, man sizni sog'indim. Endi tamomsan. O'chira boshingni, ahmoq! Dadasi, Chiq bu yerdan. Senga sovchilar keldi, uchuvchi. Nega meni baxtimga to'sqinlik qilasiz? Tushuntirib bering. Nima bo'pti soqov bo'lsa, nima bo'pti, nima? Inson bo'lish kerak, bobo. Uni u yoqda bobosi bilan bitta iflos buvisi bor, soqov. Yoshlar.com Yoshlar Bob portal.